Assalomu alaykum. Efirimiz orasidan salom yo'llaymiz O'zbekistonga. Hello Uzbekistan. Inshaalloh. Thank you very much. Demak, Eiffel minorasining 2-chi qavatidan reportajimizni davom ettiramiz. Qurilgandan keyin 89-chi yil bitgan. Qurilgandan keyin 40 yil davomida dunyoning eng baland minorasi bo'lgan. Bu bino qurilgandan keyin 20 yil o'tib buzib tashlanishi kerak edi reja bo'yicha. Lekin buzilmagan. Ikkita sababini aytaman. Mana shunday go'zal bir arxitekturani buzib turadigan bu temir nima kerak deb Fransiyaning hozirgi avlodlari baxtiga bu buzilmagan. Bir yilda o'rtacha 7 millionga yaqin turist bu yerga keladi. Faqat temirdan qurilgan bino. Barchamizni oilaviy kelish nasibsan. Mana sizga Eiffel minorasidan butun Parij ko'rinishi. Assalomu alaykum. Eiffel minorasidan salom yo'llaymiz O'zbekistonga. Hello Uzbekistan. Inshaalloh. Thank you very much. Bu lokal qayerda bo'ladi? Demak, Eiffel minorasining 2-chi qavatidan reportajimizni davom ettiramiz. Xo'p. Temir ayol nomini olgan ushbu bino 1887 yil qurilish boshlagan. 1889 yil dunyodagi eng katta yarmarkalardan, ko'rgazmalardan biri Parijda bo'lishi nazarda tutilgan. Bu buyuk Fransiya revolyutsiyasining 100 yilligiga mo'ljallab qilingan katta ko'rgazma bo'lgan. O'sha ko'rgazmani kiraverishiga arka sifatida qurilgan bu minora. Xo'p. Demak, Eiffel minorasi 107 ta tenderga qo'yilgan loyihalarning ichida yutib chiqadi. Loyiha muallifi Gustav Eiffel bo'lgan. Shuning uchun bu binoning nomi Eiffel deb qo'yilgan. Boshqa nomi Temir ayol va qurilgandan keyin 89 yil bitgan. Qurilgandan keyin 40 yil davomida dunyoning eng baland minorasi bo'lgan. Xo'p, minoraning balandligi 300 metr. Antennasi bilan qo'shib hisoblaganda 330 metr. Xo'p, Sena daryosining shundoqqina yonginasi joylashgan ushbu teleminora. Teleminora deganim sababi bu bino qurilgandan keyin 20 yil o'tib buzib tashlanishi kerak edi reja bo'yicha. Lekin buzilmagan. Ikkita sababini aytaman. Birinchisi, jami ketgan xarajati 7.8 million frank bo'ladigan bo'lsa, dunyoning eng baland minorasini ko'rishga kelgan odamlar birinchi yilda o'zida ular sarflagan pullar bilan salkam 4-3 xarajat qoplanib ketadi. Ya'ni juda ko'p odam ko'rishga keladi va shu bilan birgalikda infrastruktura yaxshilanadi. Bu birinchi sabab. Ikkinchisi, shu 20 yil ichida bu yerga radio stansiya quriladi. Ya'ni radio aloqa markazi sifatida foydalanilgan, e'lonlar shu yerda berilgan. Bundan keyin xullas xizmati kengayib boradi. Bundan keyin telekommunikatsiya, ya'ni televideniya aloqalarini uzatishda ham foydalanilgan. Keyin buzish fikridan qaytishgan. Lekin mana shu Eiffel minorasi qurilgan paytda ziyoli qatlam, o'sha paytdagi Fransiyadagi ziyoli qatlam tomonidan juda ham katta tanqidga uchragan. Sabab mana shunday go'zal bir arxitekturani buzib turadigan bu temir nima kerak deb yozishgan. Hukumatga yozganlar orasida eng mashhur biz taniydiganlardan bu Aleksandr Dyumaning o'g'li va Guy de Maupassant bo'lgan. Maupassant haqida bir ajoyib xabar keladi, ya'ni shu Eiffelni turqini ko'rmaydi deb doim Eiffelni birinchi qavatda restoran bor. Adashmasam nomi Jules Verne bo'lgan. O'shanda ovqatlanishgan deyishadi. Nimaga bu yerda ovqatlanasiz, o'z yomon ko'rsangiz esa. Chunki shu joyda men Parijdagi yagona joy qayerdanki Eiffel ko'rinmaydigan degan. Ya'ni ziyoli qatlam haqiqatda juda ham tanqid qilgan, lekin Fransiyaning hozirgi avlodlari baxtiga bu buzilmagan. Nimaga baxtiga deyapman? Sababi Eiffel
dünyadaki en çok turist geladigan ve en çok rasm tushiriladigan ve tarmoqqa joylanadigan joylarning biri. Bir yılda ortaça 7 milyonga yakın turistler keladi. Bu salkam bir kunda 25 ming 30 mingga yakın degan. Hozir kim nasamas? Hozir biz 115 120 metr balandlikdamiz, ikinci qavatdamiz. O tepada top summit dedi. O joyga chiqish juda ham navbat, shuning uchun chiqib o'tirmaymiz, vaqt qadrini qisqirib. Birinchi qavati 57 metr adashmayotgan bo'lsam. Xo'p, Eiffel haqida zo'r qiziqarli ma'lumotlar bor. Bu 7600 tonna temir ketgan adashmasam. Ha, ko'rishingiz mumkin, hali birorta mix ishlatilmagan zaklyopka dedi. Nechidir million bilmayman, 2.4 million ta zaklyopka ketgan bo'lsa kerak. Ha, faqat temirdan qurilgan bino. Xo'p. Nemislar bostirib kelganda, ya'ni Gitler 1940-yil bostirib kelganda, fransuzlar buni liftlarni buzib tashladi. Sababi shu tepaga nemis bayrog'i o'sha nemis demaylik, fashistlar bayrog'i o'rnatilmasligi uchun. Hozir biz Parijni bir aylanib ko'rib chiqamiz. Shu desangizlar, stabilizator olganim. Stabilizator sotish ham qiyin ekan. Shunga yana qo'limni olaveraman, rozi bo'lasizlar, qo'lim ishlataversa stabilizator ketarga professional. Sena daryosi. Problem etamiz, swimming bar. Barcha qadrdon o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz va butun dunyodagi boshqa o'zbek diaspora vakillariga salomlar yo'llaymiz bu yerdan. Barchamizga oilaviy kelish nasib qilsin. Davom etamiz. Hop, mana davom etamiz. Xo'p, birinchidan stabilizatorni jazor ishlatolmayapman. Ikkinchidan stabilizator bergan odam yo'qotib qo'ydim. Topsam inshaalloh olaman. Mana sizga Eiffel minorasidan butun Parij ko'rinishi. Jonda Versalga bormoqchi edik. Versal ozgina uzoqlik qilyapti. İnşallah hazır bir yerden çıkıp Louvre'ye bağırıp bir yandan hem bir canlı efir kalıp canlı efirmez video alıp gitmemiz. Tıkalım çekelim tamam. Alex. Alex. Yusuf Muhammed Ali degen bileme fakat. Tağlı. Jötem. Bonjour. Merci beaucoup. Şundan başkasını bilmiyorum hareket. Var ya, bu rota hiç söz etsem gerek aslında. Dünyanın en güzel tillerden beri bir itiraf kalıyor. Osman abi. Osman abi. Que no sé cómo, yo le hago con él.